sodiqlik va shu rostgo'ylik va sodiqlikni agar biz o'zimizga kasb qila olsak hamma hamma sohada shuni o'zi katta taraqqiyot beradi katta saodat beradi maan aytishadiki nima bilan erishdingiz hozirgi taraqqiyotga deyishsa yolg'ondan kechib deyishgan ekan yolg'onni yo'qotishgan xolos bitta axloqni rostgo'ylik axloqini joriy qilishni o'zi bilan mamlakat ishloh bo'lib ketgan biz ham d shu aksar ofatimiz yolg'ondan ertaga bu ishni qilaman deymiz qilmaymiz rahbar u ishni qil deydi ishchi aldaydi ishchi rahbarni ald deydi rahbar ham ishchiga yolg'ondan tahdid qiladi e an hamma yolg'on shu bilan bo'lsa agar odam isloh bo'lmaydi rostgo'ylik sodiqlikni agar o'ziga kasb qilsa qaysi millat o'sha millat yer yuzida taqaddum topadi shuning uchun aytishadiki amerika yetakchilikni qo'lidan berdi chunki u rostgo'ylikni yo'qotdi deyishadi ilgari ham arosggan emas e ko'payib ketgan ba'zi bir nimalarni o'sha rahbarlarini yillik hisobotini ko'tarishganda bir yilda sakkiz yuzta yetti yuzta yolg'on chiqqan gaplardan bu o'sha millatlarni elatlarni ellarni butun insoniyatni boshiga tushgan ofat yolg'onchilik rasuli akram alayhi ssalotu vassalom yolg'onni o'ta qattiq yomon olganlar oysha roziyallohu anhu aytganlarki rasululloh sollallohu alayhi vasallamga eng eng manfur yoqimsiz xulq yolg'on edi rasulullohni sahobalariga yolg'ondan ko'ra noqusroq axloq yo'q edi ularni nazdida payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomga bir kishi agar yolg'on gapirsa o'shani yolg'onini bilib bil bil qolardilarda bil ichlarida qolib ketardi o'sha odamga nisbatan o'sha xafagarchilik toki o'sha Ta odam tavba qilmaguncha to o'sha odam o'sha yolg'ondan tavba qilmaguncha rasulullohniich nafslarida o'sha odamga nisbatan nimadir qolardidi deganlar oysha roziyallohu an shuning uchun sahoba kiromlarni hammalari rostgo'ylikka ki o'rgangan shuning uchun hadislarda ham san'at sahobaga aytgan paytda so'ralmaydi bo'ldi ular rostgo'y bo'adi chunki rasululloh shunday tarbiya qilib qo'yganlar ular xususan alayhialotuaalmga nisbatan yolg'on yolg'on gapirishmagan hech ham hamma o'rinda rostgo'y bo'lishlik shu xususan ahli ilm odam tolib ilmga lozim shuningdek sodiqlik amalda ham bo'ladi masalan bir ishni qilsangiz samimiy qilsangiz sodiqlik bo'ladi ishingizga sodiq bo'lsangiz ya'ni masalan sizga do'ppi tikib bering desa do'ppini chin ko'ngildan tiksangiz eplama qilmasdan ishingizda sodiq bo'lasiz hozir tolibi ilm suratda yuribsizmi tolib ilm qiladigan ishni qilib shu bilan band bo'lsangiz tolib ilmlikda sodiq bo'lasiz agar tolib ilm suratda yurib boshqa ish qilayotgan bo'lsangiz yolg'onchi bo'lasiz kazzob bo'lasiz va hokazo sodiqlik qilgan odam yutadi doim sodiqligini yo'qotgan kishi doim yutkizadi